Markaziy va eskizilgan burchaklarga doir masalalar ko'rib chiqamiz. Birinchi masala. Mana rasmda doira aylana tasvirlangan va eskizilgan burchak tasvirlangan. Mana bu yoy 130 gradusga teng, mana bu yoy 150 gradusga teng, mana bu yoyni toping. Mana x dan belgilangan yoyni topamiz. Endi masalani yechishga o'tamiz. Aylananı tola hamasi 360 gradusga teng. Shuning uchun mana bu yoylarning yig'indisi 360 gradus bo'ladi. Ya'ni x qo'shuv 130 gradus qo'shuv 150 gradus teng 360 gradus. İkkitasining yig'indisi 280 gradus. Buni o'ng tomonga o'tkazadigan bo'lsak, x teng 360 minus 280 80 gradus. Demak, javob mana bu yoy 80 gradusli yoy ekan. Navbatdagi masalaga o'tamiz, ikkinchi masala. Bu masalada mana aylana tasvirlangan, mana bu yerda ichki chizilgan burchak berilgan, u 50 gradusga teng. Burchakning bir tomoni aylana markazi orqali o'tyapti. Mana bu yoyni toping, x bilan belgilangan yoyni toping. Bu yerda demak, mana bu diametr bo'lyapti. Aylana markazidan o'tganligi sababli bu tomoni 180 gradus, bu tomoni ham 180 gradus bo'ladi. Ya'ni hammasi 360 gradus bo'ladi. Teng 2 ga bo'lganligi sababli bu yarmi ham 180 gradus bo'ladi. Birinchidan, ikkinchidan ichki chizilgan burchak mana bu yoyni yarmi bilan o'lchanadi. Yoki boshqacha qilib aytganda bu yoy bu ichki chizilgan burchakdan 2 marta katta bo'ladi. 50 gradus bo'lsa bu 100 gradus bo'ladi. Endi x qo'shuv 100 gradus 180 gradusga teng. X qo'shuv 100 gradus teng 180 gradus. Bundan x ni topamiz. 80 gradus. Demak x 80 gradusli yoy ekan. 3-chi masalaga o'tamiz. Bu yerda ham aylana tasvirlangan. Mana bu yerda aylana markazidan radius o'tkazilgan. Radius o'tkazilgan, radius va mana vatar orasidagi burchak 32 gradus. X ni toping, mana bu yoyni toping. Yoyning gradus o'lchovini toping. Xo'p, masalani yechishni boshlaymiz. Buning uchun dastlab mana bu 10 nuqtani bu to'g'risini davom ettiramiz. Diametrga to'ldiramiz. U holda mana bu yerda ichki chizilgan burchak hosil bo'ldi. Ichki chizilgan burchak 32 gradus. U holda mana bu bundan 2 marta katta bo'ladi, yoy 64 gradus bo'ladi. Mana bu aylananing diametri aylananing teng 2 ga bo'lyapti. Bu tomoni 180 gradus, bu tomoni ham 180 gradus. Demak, xususan x qo'shuv 64 gradus teng 180 gradus bo'ladi. Bu yerdan x ni topamiz. 180 dan 60 ni ayirsak 120, undan 4 ni ayirsak 116 gradus bo'ladi. Demak, javob mana bu yoy 116 gradus ekan. 4-chi masalaga o'tamiz. Bu yerda aylana tasvirlangan, ichki chizilgan burchak, mana bu markaziy burchak, markazi aylana markazida turibdi. Har ikkalasi bitta yoyga tiralgan, mana bu yoyga tiralgan. Xo'p, bundan tashqari markaziy burchak 90 gradus ekan. Mana bu yerda ularning perpendikulyar ekanligi belgisi qo'yilgan. X ni toping, ichki chizilgan burchakni toping. Endi masalani yechishga o'tamiz. Bu 90 markaziy burchak 90 gradus bo'lsa, u holda mana bu yoy ham 90 gradus bo'ladi. U holda x yoyning yarmi bilan o'lchanadi. 90 gradus bo'lsa, uni 2 ga bo'lsak, x teng 90 gradus taqsim 2 45 gradus bo'ladi. Demak, ichki chizilgan burchak 45 gradus ekan. Biz mana bu yerdan ham birdaniga topishimiz mumkin edi. Agar bu 90 gradus bo'lsa, ichki chizilgan burchak unga mos markaziy burchakning yarmiga teng. Ya'ni 90 taqsim 2. Bu 45 gradus deb topsak ham bo'lar edi. Ya'ni bu yerda muhimi markaziy burchak bilan unga tiralgan yoy bir xil o'lchanadi, bir xil gradusda bo'ladi. 90 gradus bu ham 90 gradus bo'ladi. Xo'p, navbatdagi masalaga o'tamiz. 5-chi masala. Bu masalada ham aylana tasvirlangan. Mana bu yerda
ikkita radius ve mana bu vatar teng tomonli uchburchakni hosil qilar ekan. Mana bir xil belgi qo'yilgan. Ular teng deganini ko'rsatuvchi bir xil belgi qo'yilgan. Teng tomonli uchburchak hosil qilar ekan. Mana bu yo'lga tiralgan ichki chizilgan burchakni toping. Va endi masalani yechishga o'tamiz. Va mana teng tomonli uchburchak bo'lsa, mana bu uchburchak u holda uning burchaklari 60 gradusdan bo'ladi. Xususan mana bu burchak ham markaziy burchak ham 60 gradus bo'ladi. Demek, mana bu yoy 60 gradus bo'lar ekan. Markaziy burchak unga mos keluvchi yoy bilan bir xil bo'ladi. Bu 60 gradus bo'lsa, bu ham 60 gradus bo'ladi. Lekin ichki chizilgan burchak o'zi tiralgan yoyni yarmi bilan o'lchanadi. 60 gradus bo'lsa, x 60 ning yarmi 30 gradus bo'ladi. Demek, x teng 60 gradus taqsim 2 teng 30 gradus. Yoki qisqa qilib mana ichki chizilgan burchak mana unga mos markaziy burchakni yarmi bilan, ya'ni 60 taqsim 2 deb topsak ham bo'laveradi. Va nihoyat 6-masala. Mana aylana tasvirlangan. Aylanada ikkita ichki chizilgan burchak tasvirlangan. Mana bu bitta ichki chizilgan burchak, mana bu ikkinchisi va markaziy burchak tasvirlangan. Markaziy burchak bilan mana bu ichki chizilgan burchak yig'indisi 123 gradusga teng. Mana bu ichki chizilgan burchakni toping. Xo'p, endi masalani yechishga o'tamiz. Mana bu ichki chizilgan burchakni topamiz. Bu ichki chizilgan burchak mana bu yoyni, o'zi tiralgan yoyni yarmi bilan o'lchanadi. Beta ham shuni yarmi bilan o'lchanadi. Bitta yoyga tiralgan ichki chizilgan burchaklar teng bo'ladi. X betaga teng. Demak, betani topishimiz yetarli. Xo'p, endi alfa bilan beta orasida qanday bog'liqlik bor? Bu yerda alfa betadan 2 marta katta bo'ladi. Çünkü markaziy burchak mana bu ichki chizilgan burchakdan ikkalasi ham bitta yoyga taralib turibdi. U holda markaziy burchak bu ichki chizilgan burchakdan 2 marta katta bo'ladi. Yoki aksincha aytishimiz mumkin, beta alfani yarmiga teng bo'ladi. Demak, alfa teng 2 betaga teng. U holda 2 beta qo'shib beta 3 beta bo'ladi. Teng 123 gradus. 3 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak beta teng 61 gradus bo'ladi. Betani topdik. Ha, x ham 61 gradus. Javob x 61 gradus. Yana ta'kidlab o'tamiz. Bitta yoyga tiralgan barcha ichki chizilgan burchaklar bir-biriga teng bo'ladi. Ya'ni x bilan beta bitta yoyga tiralib turibdi. Shu sababli ular bir-biriga teng.